Salam qızlar. Hamiga xayrli kun. Bugun video sizlarga qishiy boshlanib qizdiyapsizlar. Demak, bugun sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan mahsulotim Erity kompaniyasining super bo'lgan bir kremi haqida gaplashamiz qizlar. Shu mahsulot bilan keldim bugun. Namuncha bu kiyoradi dedinglar. Nima qiling, bu da mening kanalim. Demak, qizlar, Erity kompaniyasining juda ko'p mahsulotlarini sizlarga aytib o'tganman. Professional bir mahsulot, ishlatganingizda maza qiladigan, yana mi ishlatsam, yana mi sotib olsam deydigan bir mahsulotingizga aylanadigan bir narsa, lekin pulga keladigan bo'lsa, pul birozgina asab o'ynatadigan, birozgina qimmatli qiladigan bir mahsulotlari, pullari. Demak, boshladik. Erity kompaniyasining 37 Intensive Killer Oil kremi. Ya'ni nima demoqchi bu? Demak, qizlar, bu bizni yuzimizni qizlar, yuz terisini qayta tiklovchi, yordam beruvchi, yuzni bariyeriga yordamlashuvchi ajoyib bir mahsulotlardan biri ekan. Erityni juda ham ko'p mahsulotini ko'rsatganman. Erityni Booster'ini ham ko'rsatganman qizlar. Erityni Booster'ini ko'rsatgan vaqtimda 14 raqamlisini ko'rsatdim, esingizda bo'lsa. Bu o'sha 14 ta u Booster bo'lsa, bu 37 kremi. Bir kun sizlarga 37 serumi haqida ham gapirib beraman qizlar. Na mahsulotlarini ko'rsataman. O'shaning uchun kanalimni ko'rishda davom etinglar qizlar. Qizlar, Erity kompaniyasi sizlarga notanish kompaniya emas. Sababi bu anaqani kompaniyaning mahsulotlarini men ko'p kanalimda qo'yganman va ko'rgansizlar qizlar. Erity deb qattadir eshitib qolsanglar. Eshitdim-a shu kanalda deb eslab qo'yinglar, xo'pmi? Mana like bosing. Yurakchalar qo'yib qo'ying. Demak, kremni ochishni boshladim va bu arada bu krem nima vazifani bajarish haqida ham birozgina sizlarga ma'lumot berib o'tay yana. Qizlar, bu kremni yog'li, yog'siz, quruq hamma istasa ishlatsa bo'ladigan, hamma teriyani ishlatsa bo'ladigan bir mahsulotlardan biri. Terilarda revitalizatsiya, ya'ni terilarni juda ham yaxshi qurib beruvchi, terilarni juda ham yaxshi qayta tiklovchi, terilarda qon aylanishini yaxshilab beruvchi, terilarni salqinliklardan, qarishdan qoruvchi bir mahsulotlardan biri ekan. Demak, kremni ochganimda qizlar, krem rangi tonalli kremlarga o'xshaydi, ya'ni oppoq tonalli krem ko'rganmisizlar? Şuna karayında. Sürtemiz. Bu kremle en kem olta işletiş gereği kızlar. Kupu bölgede ise kohlegen ilaç işletiyle bölgede. Bu kremle keçki payt işletişini maslahan veremem. Çünkü bu biraz bine küçülü krem ve kuyaş bilen biraz bine çıkış mıydı ben ro. Krem bu geldiği için. Bir malol keçki koysiyle yamı bölgede. Agar tarkibida uvisi bo'lmasa, hozir sekund. Qizlar, agar kunduz ishlataman desanglar, oziqlantiruvchi degani kunduz ishlatsa bo'lmaydimi degani emas qizlar. Xohlasanglar kunduz ham ishlatsanglar bo'laveradi, faqat kunduz ishlatayotganlar obязательно yuzingizga quyosh kremi surtmasdan aslo chiqmanglar. Masalan, hovli uyda yashayotganlar ham, men bugun hech qayerga chiqmayman deb turib, buni qo'yib olib hovlinglarni aylanmanglar, chunki quyosh krem deganda quyoshni nazarda tutmanglar, yorug'lik. Shunda kunduz kuni bo'ldi va yorug'lik bo'ldi. O'sha yorug'lik sizlarni terilarni rasvo qiladi qizlar. Qanaqa ma'noda rasvo qiladi? Eng chuqur joylarga borib turib, teridagi kollagen qismini parchalash, ularni bir-biridan uzoqlashtirish. Ular zich joylashgan bo'lsa, teringizda tarang turadi. Zichligini bir buzdimi, tarqoq holga keldimi, yuzingiz salqinib, ajinlarga to'lib qoladi qizlar. Ana shuning uchun ayniqsa hovlida yashaydigan insonlar hamisha va hamisha quyosh kremdan foydalanishi kerak bo'ladi. Keyin qizlar, yuzingizga qo'yganingizda, masalan, kechqurun qo'ydinglar deylik, kechqurun qo'ysanglar ham, eng kam 40 minutdagi bir soatdan keyin qo'lingizga sababi juda ham yopishqoqligi, yaxshi yostiqlarga yopishib, yuzingizga uni yaxshi surmay, yostiqlar shinib ketish ehtimoli katta bo'lganligi uchun 1 soat oldin yuzingizga qo'ysanglar juda yaxshi natija olasiz. Endi kunduz kuni ishlatayotgan insonlar uchun aytaman. Kunduz kuni ko'rinadi. Buning sababi tarkibida qanaqadir bir oqartiruvchi narsasi bor. Hali ham aytdim sizlarga, ya qanaqadir tonalniga o'xshadi bu deb. Qanaqadir oqartirib qo'yar ekan terini qizlar. Men hozir men o'z rangim oq, lekin qanaqadir baribir meni yanada oqartirib ko'rsatdi, yaltiroq qilib yuzimni tetik qilib ko'rsatdi. Agar kunduz ishlatmoqchi bo'lgan insonlar shu narsani nazarda tutib ishlatsa, rossiya ham yaxshi bir bo'ladi deb o'ylayman. Keyin bu kremni endi grammlarga keladigan bo'lsa, 30, 50 va 75 mg bor. Gramga qarab narxlari o'sib boradi. Professional mahsulotlarni narxi haqida kanalda gaplashdim. Kelmaydi YouTube'da chunki professional mahsulotlarni narxi o'zgaradi qizlar. Hozir deylikki, men bu kanalda bu kremni narxi 40 dollar deylik, tasavvur qilaylik. 40 dollar desam, bu videomni 9 oydan keyin ko'rgan bir odam kelsa-da, 40 dollar deding kanalingda, bugun 45 dollar bo'ldi yoki 50 dollar bo'ldi desa, menga ham tushuntirish ham g'alati bo'ladi. Keyin u menga aytadi, nimaga bunaqa, nimaga bu bunaqa, shuncha kerak emas. Sotib olmoqchi bo'lgan vaqtingizda yozinglar, o'sha paytdagi dalni momentdagi narxni sizlarga aytishim mumkin bo'ladi. Bemalol narx yoki sotib olish bo'yicha Instagramdan murojaat qilishingiz mumkin. Instagramdan anaqa qilib bo'lmasa,
Instagram ile bo'lmasa kommentariya qoldirishingiz mumkin. Narsa jo'natayotgan vaqtimda sizlar shu narsani ekran ilan screenshot qilib turib, nomi esingizda qolmasa mabodo screenshot qilib turib, shu mahsulotingizdan sotib olmoqchiman yoki shu mahsulotni yetkazib bering desangiz, o'sha paytdagi dalli momentdagi narxi bilan hamma yoqda pochta chiqarayotgan vaqtimda pul yig'iladi boshida. O'sha vaqtda sizlarga aytaman qolganini qizlar. Narxlari haqida, ya'ni demak bu yuzimizni qayta tiklovchi, yuzimizni revitalizatsiya qiluvchi, yoshartiruvchi, yuzimizni juda yorqinlashtiruvchi, yuzimizni qayta tiklovchi nima aytaymi? Kundan kunga teriz qariydi qizlar. Masalan, bugun men shu ko'rinishda bo'lsam, ertaga bu ko'rinish biroz pasayadi qizlar. Chunki bittada odamning ko'rinishi riski pasaymaydi. Yillar davomida o'z aksini topib ketaveradi. Ajinlar tusha boshlaydi. Qariymiz masalan, 5 yil oldingi yuzim bilan hozirgi yuzimni tasavvur qiladigan bo'lsam, 5 yil oldingi yuzim ancha sveji edi qizlar. O'shaning uchun narsalar surtganinglar sari bu muddatni yo'q qila olmaysizlar va bab qaraysizlar. Faqat birozgina cho'zasizlar, birozgina chiroyli ko'rinasizlar. O'zingizga qarab yursanglar 40 yoshingizda ham 35, 32 yosh berishingiz mumkin bo'ladi. 30 yoshingizda ham 22, 20, 23 yoshdasan deydi-yu, siz 30 yoshda bo'lasiz yoki 31 yoshda bo'lasiz. Bu juda ham yaxshi deb o'ylayman. Masalan, ayniqsa ayol kishi uchun. Lekin bu narsa erkaklarga ham juda yoqsa kerak deb o'ylayman. Tasavvurga qilinglar, 40 yoshli odamga qarab, "Yosh ko'rinar ekansan, 30 ko'rsatar ekansan" desiz, hech kim xafa bo'lmaydi. Menimcha bu gapingizdan nimaga men qarir ko'rsatmadim deb. Masalan, 40 yoshdagi odam 50 qarab o'qishsan, 50 ga kirganingda desiz, masalan, xafa bo'ladi, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, o'shaning uchun ham birozgina baribir tashqi ko'rinishimiz eng avvalo o'zimiz uchun muhim. O'zimizni psixologiyamiz uchun, o'zimizni ko'nglimiz uchun. O'shaning uchun maslahatim, o'zingizga e'tibor bergan holda hayotingizga davom etinglar qizlar. Kremlardan, serumlardan, tonerlardan foydalanib chiroyli bo'veringlar qizlar. Yuzga surtib oldim va aytib o'tdimki, hali qanaqadir yuzinglarni yorqinroq, svetliroq, bir chiroyliroq qilib ko'rsatib qo'yar ekan qizlar. Xira qilib bir narsa qilib qo'ymasdan, bir hech narsa surmagansizlar-yu, lekin teringiz chiroylidek. Hech narsa bir ishlatmagansizlar-yu, lekin teringiz yaltirab turgandek bir svejilik va chiroylilik berib turar ekan qizlar. Shu qotib peshonam bir amallab sochlarim bilan amallab yopsam, chiroyli bo'lib qolaman mana qizlar, mana. Mana qizlar, hozir ishlatdim. Kremni beradigan bahoyim 10 balli sistemadan 8,5 ball beradigan bir mahsulotlarimdan biri, professional bir mahsulot. Yoqdimmi? Juda yoqdi. Agar oqartirib yuzingizga yana yorqinlik berib, ayniqsa kunduzi ishlatadigan insonlar uchun qulaylik yaratish bo'yicha bal beradigan bo'lsam, 9 bal beradigan bir mahsulotlarimdan biri. Krem haqida bilmoqchi, sotib olmoqchi bo'lganlar Instagramga bemalol yozishlari mumkin qizlar. Mana hozir qizlar sizlarga ko'rsatib o'tgan mahsulotlarim shulardan iborat edi. Savolingiz bo'lsa, bemalol kommentariya qoldirishingiz mumkin. Keyingi videolarimda ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar.